Assalomu alaykum, VIP Texno kanalimiz obunachilari va VIP Texno magazinimiz mijozlari. Xudo xohlasa, ko'p yurtdoshlarimiz kutilgan kun, xudo xohlasa, keldi. 30 sentyabr kuni, xudo xohlasa, Spark avtomobilini, xudo xohlasa, egasini va 20 dona бытовой texnikani egasini aniqlab o'tamiz, xudo xohlasa, yurtdoshlar. VIP Texno magazinimizdan, xudo xohlasa, zo'r-zo'r aksiyalar ham qo'yganmiz. Xudo xohlasa, video davomida kuzatib tursanglar, Spark avtomobilini utish shartlari va, xudo xohlasa, magazinimizning ichida bo'lib turgan aksiyalarni, xudo xohlasa, tushuntirib o'tamiz. Bir qator adresdan ham tushuntirib o'tadigan bo'lsak, yurtdoshlar, VIP Texno magazinimizni Ulug'bog'dagi katta filiali bo'ladi. Adresdan ham tushuntirib o'tamiz. Xudo xohlasa, bu yoqdan keladigan bo'lsangiz, Toprakqal'a, Xazaristdan kelasiz, Pitnak tarafdan kelib turib, Quruqdan o'tgandan so'ng Ulug'bog' ko'cha bo'ladi. Svetofordan chapga o'ng qo'lingizga kirasiz. Или bu yoq tarafdan keladigan bo'lsangiz, Urganchdan, Beruniy tarafdan keladigan bo'lsangiz, Xivadan keladigan bo'lsangiz, to'g'ri jami masjid bozorning oldida, bozorning oldindan so'ng birinchi svetofor, ikkinchi svetofordan chap qo'lingizga kirib kelasiz, xudo xohlasa, va VIP Texno magazinimiz shu yerda joylashgan bo'ladi. Videoni o'tirmasdan ko'rishingizni tavsiya beramiz. Sababi sizlar uchun zo'r-zo'r yangiliklarimiz, aksiyalarimiz qo'yilib turibdi, yurtdoshlar. Xudo xohlasa, videoni oxiriga ko'ring. Assalomu alaykum, yana bir marta VIP Texno maishiy texnika magazinimiz obunachilari va VIP Texno magazinimiz mijozlari. Xudo xohlasa, Spark necha utib olaman deb turgan yurtdoshlarimiz, Spark qachon o'ynaladi degan yurtdoshlarimiz uchun shu savollarni bugun javob berib o'tamiz. Или Spark avtomobilini o'ynaladigan kunini aytib o'tamiz. 30 sentyabr kuni, xudo xohlasa, 2025-yil 9 oy 30 sentyabr kuni, xudo xohlasa, VIP Texno magazinimizni yangi filiali, bozorning oldindagi filialida, xudo xohlasa, Spark avtomobili bilan 20 dona бытовой texnikani egasini aniqlab o'tamiz. Endi Spark avtomobilini necha utib olaman desam, yurtdoshlar, xudo xohlasa, bu yanada sanoqli kunlar qoldi. Bizdan VIP Texno magazinimizni 3 filialidan ham kelib turib, istalgan bir turdagi бытовой texnikani xarid etsanglar, bundan tashqari har bir mahsulotimizni o'zini aksiyalari, chegirmalari, подарка lari bilan narxidan скидка etib beriladi. Bundan tashqari доставка установка laridan tashqari Spark avtomobili uchun 4 dana biletingizni yozasiz. Bundan tashqari lototrollar bor. Lototrollarni ichiga tashlab ketasiz. Xudo xohlasa, 30 sentyabr kuni bu qutimiz ham sindirib, buzib ochiladigan katta lototronni ichiga tashlab turib, shuni ichida 20 dona бытовой texnika Spark avtomobili главный prizimiz, xudo xohlasa, aniqlab o'tiladi. Endi magazinimizda qisqacha bir aksiyalarimiz или undan tashqari sizlar uchun yangiliklarimiz bor, yurtdoshlar. Videoni o'tirmang ko'ring, xudo xohlasa, sizga manfaatli bo'ladi degan umiddamiz, xudo xohlasa. Endi aksiyani zo'rini, xudo xohlasa, konditsionerlarga qo'yib berganmiz. Konditsionerlardan hozirgi kunda narx bo'yicha ham avvalgi narxidan tushgan. Или hozirgi kunda bu konditsionerlardan sezon tanlamas bo'lib turibdi, yurtdoshlar. Bizada istalgan bir turda 12lik, 18lik, 24lik, xohlasangiz 30, 30lik, xohlasangiz 48lik, 60lik, 100 102 bo'lgan konditsionerlarimiz mavjud. Xudo xohlasa, заказ asosida istalgan bir turdagi konditsioneringizni oldirib berib bilamiz, xudo xohlasa. Endi bu yerda narx bo'yicha или undan tashqari aksiyalari bilan qisqacha tanishtirib o'tamiz, yurtdoshlar. Bizadan kelib turib istalgan bir konditsioneringiz eng arzoniman degani bu yerda yine Artek firmalari bo'ladi. Narxlari 12 lik bo'ladi. Artek brendi, original brendi deyishi O'zbekiston milliy mahsulotiga qaraydi. Narxlari bularniki avvalgi narxlari 4,5 4,600 sotilgan, narxini 3 million 400 ming so'm pul tushirib o'tganmiz. Emmer kompaniyalari bo'ladi. Narxlari avvalgi baholari 7,5 7,200 sotganmiz, 7 million so'm ham sotgan. Narxini 5 million so'm pul tushirib berganmiz. Artel kompaniya 12 lik model, Grand modelina qaraydi. Eldilar tabloli. Narxlari hozirgi kunda avvalgi baholar 4 million 800, 4,5 million so'm puldan sotganmiz. Narxini hozirgi kunda 3 million 850 ming so'm pul tushirganmiz. Sizlar aytadigan bo'lsam, 12 likni eng arzon 3 million 400 dan boshlanib, eng zo'ri manda yana зима лето modellarimiz 7,5 million so'mdan chiqadi, yurtdoshlar. 18lik modellarimiz, eng arzon modellarni ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, bu yerda yana Shivaki brendlaridan bor. Undan tashqari Artel brendi, Monix kompaniyalar, Aux kompaniyalar. Narxlari 18liklarimizniki avvalgi narxlari sotilgani, masalan, eng arzonlari 6,5 6 million so'm sotgan modellarimiz 5 million 200 ming so'm puldan qo'yib berganmiz, xudo xohlasa. Bizadan kelib turib istalgan bir turda 18lik konditsioneringiz boshlanishi hozirgi kunda 5 million 200 ming so'm puldan boshlanib, eng zo'rmanda yana 9,5 million so'mdan chiqadi, yurtdoshlar. Endilikda bizadan kelib turib istalgan bir turda konditsionerni xarid etishsiz, aksiyasini qo'yib beramiz zo'ridan, xudo xohlasa, sizlar. Istalgan bir turda VIP Texno magazinimizdan kelib turib konditsionerni xarid etsangiz, yanında qo'shib beradigan подарка larni ham ko'rsatib o'tadi. Bir dana Semitech kompaniyasidan 8 kilolikidan sten parovoy BLDC digital inverter motor, eng мировой brendlardan birisi, 1400 оборот bo'ladi, yurtdoshlar. Barabanlar ham diamond barabanda bo'ladi. Biokeramikaten siz aytadigan bo'lsam, original narsa, narxi qo'rqmay aytib bilaman, bozorda 5,5 million so'm, 6 million so'm sotilib turgan narsa. Shu narsani istalgan bir turda konditsioner xarid etishingiz, yanında 8 kilolikidan Semitech brendine deyishdi. Kir mashinangiz mutlaqo bepul. Qo'shib beriladi. Undan tashqari konditsioneringizni xarid ishlagan mahsulotingizni доставка, установка xizmatlari Xorazm, Qoraqalpoq bo'yicha mutlaqo tekin доставка, установка xizmatlarimiz qilib beriladi. Agar yo'q, konditsioner oldingiz, yanında kir mashina biza qo'shib beraman dedik. Undan tashqari, masalan, Sparka 4 lira biletingizni yozib berdik, доставка, установка qilib beramiz dedik. Yo'q, mani uyimda kir mashinam bor uka desangiz, biza uni ham yechimini qilganmiz. Xudo xohlasa, bizlardan kelib turib, istalgan bir turda konditsioner xarid ishladingiz, xohlasangiz kir mashina, xohlasangiz 50 dyumda smart original televizorni qo'shib beriladi, yurtdoshlar. Endi bu narsamizni funksiya bo'yicha tushuntirib beradigan bo'lsak, Li brendini deyishi original мировой brendi, smart Android, pultlar голосовой, Wi-Fi sistemada проводной, беспроводной istalgan bir turda ishlasangiz bo'ladi. Siz aytadigan bo'lsam, internet sistemasidan so'nggi chiqqani. Bu, yurtdoshlar, 43lik emas, ko'p yerda 43lik beriladi. Bizada 50 dyumda smartni original televizor beriladi. Narxi 5,5-6 million so'm sotuvda turgan narsa, yurtdoshlar. Bizada VIP Texno magazinimizdan нереальный aksiya ko'p beramiz dedikmi? Нереальный aksiyani, xudo xohlasa, foydalanib qoladigan yeri. Или aziz ben sizlarga tanishtirib o'tadigan aksiyalarim, yurtdoshlar. Bu aksiyalarimiz 10 kun qo'yib beriladi, xudo xohlasa, 30 sentyabr ayni 30 sentyabr kuni, xudo xohlasa, Spark avtomobilimiz o'ynaladi. Undan so'ng ham, xudo xohlasa, video chiqqan kunidan boshlab 10 kun bu aksiyalarimiz qo'yilib o'tadi, yurtdoshlar, xudo xohlasa, ulgurib kelib foydalanib qoladigan yeri, yurtdoshlar. Ekranda telefon nomerlarimiz qoldiriladi. Xudo xohlasa, telefon nomerlari telefon etib turib, Telegram, WhatsAppdan siz Moskvadamisiz? Moskvadan ko'rib o'tiribmiz bizani. Telefon etib turib onlayn zakaz etsangiz ham bo'ladi, xudo xohlasa. Или undan tashqari VIP Texno magazinimizdan yana bir to'lov turlarida bizada naqd или muddat to'lovlarimiz bor. 3 oylik, 6 oylik, 12 oylik. Undan tashqari siz новый evazini olaman deysizmi? Bir dona pasport evazina kelib turib, istalgan bir turda бытовой texnikani o'zini aksiyalari, o'zini chegirmalari bilan xarid ishlashingiz mumkin, xudo xohlasa. Bu ham sizni foydangiz uchun bo'ladi, xudo xohlasa, yurtdoshlar. Endi, xudo xohlasa, to'y ataman deb turibsiz, qiza sepa kir mashin deysiz, духовка deysiz, пылесос deysiz. Bu narsani VIP Texno magazin yechimini qilib bergan. Bizlardan kelib turib istalgan bir turda avtomat kir mashinlarimiz keng assortimentda oldirib qo'yganmiz, xudo xohlasa, мировой brendlardan Rollos, Midea, Seventage, Zberg, Avalon deysizmi? Undan tashqari Artel, Shivaki, TCL, istalgan bir turda, istalgan bir brenddan topsangiz bo'ladi VIP Texno magazinimizda. Assortiment bo'yicha muammo yo'q, xudo xohlasa. Bizlardan istalgan bir turda avtomat kir mashin xarid etishingiz, yurtdoshlar. Eng arzon ham 3 million so'm, narxi 2 million 800 ming so'm pulga tushirilgan. 2 million 800 ming so'mlikini olsangiz ham eng arzon 2 million 800 dan ta 7 million so'mga deyin istalgan bir turda avtomat kir mashin topsangiz bo'ladi. 5 kilo, 6 kilo, 7 kilo, 8 kilo, 9, 10, 12 kilolikka deyin istalgan bir modelida topsangiz bo'ladi, xudo xohlasa. Endi avtomat kir mashin olib turib, yanında нов qo'shib olaman desizlar ham, yurtdoshlar. Bizada istalgan bir turda avtomatik kir mashin xarid etishsizlar, yanında ko'rsatib o'tib qolar. Bir dana духовка si Magna brendini deyishi мировой brend. Bir dana kazan набор i, bir dana original Elgrit firmasidan пылесос i, undan tashqari katta паровой dazmoli, undan tashqari oddiy dazmoli, dazmol stoli, undan tashqari сушилка lari, доставка, установка xizmatlari, undan tashqari Spark avtomobili uchun 4 tana bileti, xudo xohlasa, 30 sentyabr kuni 4 tana biletingizdan bir biletingiz ham, xudo xohlasa, bir dana бытовой texnika yoki Spark avtomobili chiqsa, shaxsan o'zlarimiz topshiramiz, xudo xohlasa, o'zlarimiz guvohligimizda bo'ladi. Endi aksiyani zo'rini, xudo xohlasa, gaz plitalar ham qo'yganmiz. Gaz plitalarimiz ham zo'r zo'r aksiyalar bo'lib turibdi. Bizadan eng arzon gaz plitamiz 1 million 800 mingdan 4 million so'mga deyin istalgan bir turda gaz plita xarid etishingiz, yurtdoshlar. Yanında qo'shib beradigan подарка larimiz, qarang. Bir dana Tefali, bir dana 192, bir dana kasa набор i, undan tashqari kazan набор lari mutlaqo bepul qo'shib beriladi. Undan tashqari Spark avtomobili uchun 4 tana bileti, доставка, установка xizmatlari mutlaqo bepul bo'ladi, xudo xohlasa, yurtdoshlar. Endi aksiyani zo'rni, xudo xohlasa, televizorlar ham qo'yib berganmiz. Televizorlar ham zo'r zo'r chegirmalar bo'lib turibdi, yurtdoshlar. Ko'rsatib o'tamiz. Bizadan kelib turib istalgan bir turda 43 dyumda smart original televizor xarid etishingizlar, yurtdoshlar. Qarang, eng arzoni 1 million 900 ming so'm. 1 million 900 mingga 3,5 3 million 800 ming so'mga deyin istalgan bir turida topsangiz bo'ladi. Brendlar bo'yicha Volto deysizmi, LG deysizmi, Samsung deysizmi, Koning deysizmi, istalgan bir мировой brendlardan topishingiz mumkin. Bizlardan kelib turib VIP Texno magazinimizda, endi bu VIP Texno magazinimizda katta filialida bo'lib turgan aksiyalar bilan tanishtirib o'tibmiz. Har bir filialimizda, bizada 3 filialimiz bor. Har bir magazinimizda 3 filialimizdan 3 xil aksiya bo'ladi. Sababi har bir magazinimizda o'zine yarasha aksiyasi bor. Bu VIP Texno magazinimizda katta filialidan bo'lib turgan aksiya bo'ladi. Bizlardan istalgan bir turda 43 размер da smart original televizor xarid etishsiz, yanında qo'shib beriladigan подарка lar. Bir dona kazan набор i, bir dona мясорубка si, bir dona сок chiqaradigan, bir dona чоппер i, bir dona чайник i, undan tashqari original shishali Tefal qo'shib beradi yurtdoshlar. Undan tashqari кронштейн lari, Spark avtomobil uchun 4 dona bileti, доставка, установка xizmatlari mutlaqo bepul. Xorazm, Qoraqalpoq любой точка sidan, xudo xolasa, telefon etib turib заказ berishingiz mumkin, xudo xolasa. Endilikda televizorlar katta размер 50 dyuymda yo'q, ma 43 dyuym emas, ma 50 dyuym, 55, 65, 75, 100 dyuymadan televizor katta размер lar kerak deysizmi? VIP Texno magazinimizda assortiment bo'yicha katta размер lardan, kichkina размер lardan assortiment bo'yicha muammo yo'q, xudo xolasa. Bizlardan kelib turib, istalgan bir turda 50 lik, 55 lik, 65 lik, 75 lik narxlari bilan ham tanishtirib o'taman. 50 dyuymliklarimizni boshlanish narxi 3200 ming so'm puldan boshlanadi. 3200 ming so'm puldan boshlanib, ta chiqadi 4,5, 5 million, 5,5 million so'mga chiqadi yurtdoshlar. Kelib turib bizlardan VIP Texno magazinimizdan endi yurtdoshlar, sizlar ham ko'p kuttirib turmaymiz, dangal aksiya qo'yib beramiz. Bizlardan kelib turib, qisqasi 50 dyuym, 55, 65, 75, 100 dyuymdan bo'lgan televizor xarid etishlaringlar, aksiyasini ko'rsatib o'tamiz yurtdoshlar. Zo'ridan подарок qo'yamiz. Bizlardan kelib turib, yangi aytganimizdek 50 dyuym, 55, 65, 75, 100 dyuymadan bo'lgan televizor xarid etishlaringlar, yanında qo'shib beriladigan подарка lar. Bir dona духовка si, bir dona микроволновый pechi Immer brendini deyishi, bir dona Elgrid firmasini deyishi пылесос i, undan tashqari паровой dazmoli kattasini, кронштейн lari, anten kabeli, доставка, установка xizmatlarimiz ham mutlaqo bepul bo'ladi yurtdoshlar. Undan tashqari siz hozir aytilib o'tilib turgan aksiyalar, подарка larni bir so'm pulsiz bir pasport evaziga, xudo xolasa, 3 oylik, 6 oylik, 12 oylik limitlarimizdan foydalanib, xudo xolasa, muddat to'lov chiqarib olishingiz mumkin. Endi narx bo'yicha ham qisqacha tanishtirib o'tamiz. Endi подарка lar bilan tanishtirib o'tdik yurtdoshlar. Endi narx bo'yicha ham tanishtirib beramiz. Aksiyami emas, o'g'ani narxi bilan ham chiqib beramiz, xudo xolasa. Undan tashqari endi bu yerda 50 dyuymni tanishtirib o'tdik-ku. 55 dyuym televizor olsangiz, eng arzoni narxi 3 million 800 ming so'm. 3 million 800 ming so'mdan boshlanib to 6,5 7 million so'mga выбор lari bor. Endi siz 55 dan katta bo'lgan 65 dyuymda televizor olacakmiz. Мировой brendlardan birisi LG deysizmi, Volto deysizmi, Rolls deysizmi, Zifter deysizmi, Lumaxmi, istalgan bir brendingizga kuningizga yaqin brendini topishingiz mumkin VIP Texno magazinimizda. Narxlari 5,5 million so'm puldan boshlanib, to 9 million so'mga 65 dyuymda televizor xarid etsangiz bo'ladi. Endilikda 65 dan katta bo'lgan 75 dyuymda televizor olasiz. Мировой brendlardan birisi Immer, xohlasangiz Toshiba, xohlasangiz Hisense, xohlasangiz LG, xohlasangiz Samsung. Ko'nglingizga yaqin brendini saylaysiz. Undan tashqari narx bo'yicha narxlari eng arzoni hozirgi kunda 7,5 million so'm, 7 million so'm puldan boshlanib 14 million so'mga выбор ni topsangiz bo'ladi, xudo xolasa. Endi 75 dan katta bo'lgan размер larimiz 85 dyuym bo'ladi. 85 dyuymdan narxlari hozirgi kunda endi выбор imizda hozir vaqtinchalik yo'q. Sababi заказ berib ko'pmiz. Yaxshi мировой brendlardan, xudo xolasa. Hammasi siz uchun sifatli narsani yetkazib berish bizning vazifamiz. Или sifatli narsani saylab olish sizning vazifangiz bo'ladi yurtdoshlar. 85 dyuymliklarimiz boshlanishi 9 million so'm puldan boshlanib 17 million so'mga выбор larimiz bor, xudo xolasa. Endi 85 dan katta bo'lgan 100 dyuymda televizorlarimiz bor. TCL brendini deyishi, bularning narxini tushirib qo'yganmiz yurtdoshlar. Bularning o'zi avvalgi baholari 28 million so'm, 28 million 500 ming so'm puldan sotgan. Narxini 25 million 600 ming so'm pulga tushirib qo'yganmiz. Или ko'rib o'tganingizdek подарка lari Spark avtomobil uchun 4 dona bileti, доставка, установка xizmatlari ham mutlaqo bepul bo'ladi yurtdoshlar. Endi aksiyani zo'rni, xudo xolasa, холодильник lar ham qo'yib beramiz. Холодильник lar ham zo'r-zo'r мировой brendlardan keng assortimentda, xudo xolasa. Холодильник lar ham aytib o'tadigan bo'lsak, bizdan kelib turib eng средний размер larimizdan boshlaymiz. Kichkina размер lardan eng arzoni 2,5 million so'mdan 4,5 million so'mga выбор larimiz bor. Endilikda bizdan kelib turib narxi 2,5 million so'mdan 4,5 million so'mga bo'lgan холодильник xarid etishingiz yurtdoshlar. Xudo xolasa, yanında qo'shib beriladigan подарка lar. Xohlasangiz bir dona микроволновый pechi, xohlasangiz пылесос ini, o'zingiz ko'nglingizga yaqin narsani, xo'jaligingizga kerak narsani saylab olasiz yurtdoshlar. Подарка sini saylab oldingiz. Undan tashqari Spark avtomobil 4 dona biletimiz, доставка, установка xizmatlarimiz ham Xorazm, Qoraqalpoq bo'yicha mutlaqo bepul bo'ladi, xudo xolasa. Endi shu yerda aytib o'tamiz. Bizdan kelib turib VIP Texno magazinimizga kelib turib, aynan Umrbek VIP Texno kanalidan ko'rib keldim. O'zlaringga YouTube kanallaringdan, Instagram kanalingdan ko'rib keldim desalar yurtdoshlar. Dinni undan tashqari yana bir hadiyamiz bo'ladi magazinimizdan, xudo xolasa. 30 sentyabr kuni Spark avtomobilining egasini siz bilan birgalikda aniqlaymiz, xudo xolasa, yurtdoshlar. Endi выбор lar bilan tanishtirib o'tamiz. Bizdan kelib turib, masalan, средний размер larni tanishtirdik-ku. Gigant katta размер larimiz boshlanishi hozirgi kunda средний размер larimiz narxlari 5 million so'm, 5,5 million so'm puldan boshlanadi. Endi brend bo'yicha bu yerda Premier brendi bor, Artel brendi bor, Energy firmalar, Ferrari, Immer, Seventage, Lider brendlaridan bor. Undan tashqari istalgan bir мировой brendlardan xohlasa ko'nglingizga qadam modelni VIP Texno magazinimizdan topsangiz bo'ladi. Endi sizlar aytadigan bo'lsam, narx bo'yicha hozirgi VIP Texno magazinimizga kelib turib, katta filialimdan narxi 5 million so'mdan baland bo'lgan холодильник xarid etish istalgan birini. Endi bu yerda masalan, например, aytib ko'rsatib berik. Narxi Royson kompaniyamiz defrost sistema bo'ladi bu narsamiz. Ishlar ham, litrlar ham kattalik ham katta. Ko'rsatib o't ichlaridan. Material bo'yicha ham desa кожа, eski material ishlatilgan, 7 xil положения da foydalanib bilasiz. Narxlari avvalgi baholari shu narsalarki 6,5 million, 6 million 600 ming so'm pul sotganmiz. Narxini 5 million 300 ming so'm pul tushirib qo'yganmiz yurtdoshlar. 5 million 300 ichida siz нов qo'shib olaman deysizmi? 5 million 300 lik narsani hisob kitob etib turing. Yanında summa нереальный bo'ladi. Ya ko'rsatib o'tamiz. Holatlarni. Bizlardan kelib turib VIP Texno magazinimizdan 5 million so'mdan baland bo'lgan istalgan bir холодильник narxlari 5 million, 6 million, 6,5, 7 million, 8 million so'm, 9 million, 15 million, 18 million so'm degan выбор larimizda summalari chiqadi xudo xohlasa. Sizni istak nima deydi, ko'nglingizga yaqqan modelni qarab turib, narxi belgilanib turibdi xudo xohlasa yurtdoshlar. Endilikda VIP Texno magazinimizdan 5 million so'mdan baland bo'lgan холодильник istalgan bir ko'nglingizga yaqqan modelni saylang yurtdoshlar. Yanında aksiyasi bilan tanishtirib o'tamiz. Ko'rsatib. Qarang, ustunda bir dana xohlasangiz gaz plitasi, ustunda вытяжка si, undan tashqari qozon набор i вытяжка sini ham ko'rsatib o'tamiz. Yaxshisidan zo'ridan qo'yganmiz. Yana. Tabletli model bo'ladi. Sifati zo'rda. Immer brendini deyishi, xudo xohlasa yanında bir dana originalidan gaz plitasi, xohla ustunda вытяжка si bilan. Endi yo'q, men uyimda gaz plitam bilan вытяжка m bor desizlar yurtdoshlar, yanında ko'rsatib o'taman. Bir dana микроволновый pechi, bir dana qozon набор i, bir dana паровой утюг i, bir dana соковыжималка si. Agar siz VIP Texno magazinimizni tanlab turib, VIP Texno magazinimizni xudo xohlasa o'zlarimizni YouTube kanal yoki Instagram kanaldan ko'rib keldingiz, bir dana mendan bir dana духовка ngiz xudo xohlasa ketdi xudo xohlasa. Undan tashqari Spark avtomobil uchun 4 dana bileti, доставка, установка xizmatlarimiz Xorazm, Qoraqalpoq bo'yicha mutlaqo bepul bo'ladi yurtdoshlar. Endi qarang yurtdoshlar, xudo xohlasa obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Xudo xohlasa bu VIP Texno magazinimizni или VIP Texno kanalimizdan sizga zo'r-zo'r aksiyalar, shunday xudo xohlasa manfaatli videolarni chiqarib turamiz. Ko'p bo'libdi bu videomiz, masalan, o'zlarimiz kanalimizga chiqmagan. Shuning uchun нереальный aksiya qilib berish niyatimda xudo xohlasa sizlar uchun harakatdamiz. Shu harakatlarimizni bir nima deydi, qadrlagan holda layklarni bosib, бытовой texnika olaman deb yurgan yurtdoshlarimizga xudo xohlasa Spark olaman deb yurgan yurtdoshlarimizga tashlab qo'yasiz. Shu xudo xohlasa bir sababchi bo'lib turib, bizadan VIP Texno magazinimizdan kelib turib, бытовой texnika, undan tashqari yanında подарка lari bilan Spark'a bilet olib turib, Spark o'tsa, siz sababchi bo'lasiz yurtdoshlar, xudo xohlasa. Hammangizni VIP Texno magazinimizda kutib qolamiz yurtdoshlar, xudo xohlasa. Bu aksiyalarimiz 10 kun amal qiladi. Spark avtomobili xudo xohlasa 30 sentyabr kuni soat 6 da прямой efirlarimiz, undan tashqari magazinimizdan ham sizni xudo xohlasa taklif qilib kutib qolamiz xudo xohlasa hammangizni. Hammaga rahmat. Xudo xohlasa obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Bundan ham zo'r videolar или aksiyalarni qo'yib bersa, VIP Texno xudo xohlasa to'xtamaydi. Hammaga rahmat.